300 dollarga darvoza topsa bo'ladimi Assalomu aka? alaykum. Va alaykum assalom. Topsa bo'ladi. 300 dollarga ham, 200 dollarga ham topsa bo'ladi. Lekin men uni maslahat bermayman. U tashlab qochadigan darvoza bo'ladi. 500 ming so'mdan, Eldorbek, pastidagi darvozalarni men maslahat ham bermayman, qilib ham bermayman. Nimaga? Sababi, usta haqim o'zi 100 dollardan o'tadi bitta darvoza yasaydi. Materialdan Ustaniki. tashqari. Materialni o'g'irlab kelinmaydi-ku. To'g'ri tushuningda buni. Mashina qanchadan boshlanadi? Bu burovchilik full variantdagisi 600 ming kvadrat metri. Hop, mana shular. Bu ham 600 minglik varianti, full variantda bir uch. 500 mingga ham qilib berasizmi shuni? Bor, buni 500 mingligi ham 09 bo'ladi. Uni ochiq oydin aytish kerak, harom qilmasdan 09 variantdagini qilib beraman 500 ming. Kafolati bor. Kafolati bor, xudo xohlasa. Bu ham 500 ming, 550 minglik varianti. Bu narx butun O'zbekistonga доставка, установка si bilan keladi. Установка si bilan. Mana buni ham 500 minglik, 550 ming, 600 ming, 650 ming variantlari bor. Yana bitta narsa, aprel, may oylarida akamiz 5 ta darvozani bonusga qo'yishadi. 19 yil bo'lar ekan faoliyat boshlashgan. Kuzatib boringlar, o'tkazib yubormani. Mana ручной работа larimiz 1 million 250 mingdan boshlab 1,5 milliongacha. Bularicha? Bular ham 1 million 300 ming, 1 million 400 ming, 1 million 250 ming. Bu 1 million 400 minglik varianti. Afsona. Bu trenddagi 1 million 400 ming qilib beramiz buni ham. Buni ya? Buni ham 1 million 400 ming qilib beraveramiz. Buchi? 1 million 250 minglik varianti. Mana bu narsa, akalar, zo'r. Mana shu darvoza menga rosa yoqadi. Qanchadan boshlanadi bu? Bunimiz mana шершавый bo'ladigan bo'lsa 800 ming so'mdan, 1.8 ikkilik лист bo'ladigan bo'lsa 950 ming so'mdan. Tushunarli. Bu yog'i ketdi mana. Mana shu 1.8ligi. 1 million 200 ming qilinardi. 1 million 100. 900 dan qilib 900 beradi. ga tushib ketdi bu. Bo'ladi. 550 ming, 500 mingdan 650 minggacha varianti bu yoq. Xo'p, mana bu yerda Samarqand fasonda, akalar, injiq variantlari. Mana bu haligi 800 minglikni нержавейка ligi. 850 ming qilib beramiz, 900 qilish kerak o'zi. Samarqand fason 1 million 400 mingdan boshlanadigan, 1 million 300 mingdan boshlaymiz. U yoq ketaveradi 1 million 800 minggacha. Любой darvozani, mana shu darvozalarni xohlaganini, akalar, boshqa yerda договор qilsangiz, misol uchun, narxini gaplashsangiz, o'sha aytilgan narxdan kamida 30 ming, 40 ming, 50 ming, 150 minggacha arzon qilib berasizmi? Qilib beramiz. Samarqand fason darvoza заказ qilsa 150 minggacha tushib beramiz kelishuvimizga Har qarab. qanday ustadan yaxshiroq, sifatliroq qilib berasiz. U sifatiga boshqasiga ta'sir qilmaydi. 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 U va'dani oldin ham berganmiz. Xudo xohlasa, bu o'zimizdan kelib chiqib mijozlarimizga, xalqimizga yengillik qilish maqsadida. Akani поддержка si uchun bitta layk tayamaysizlar, akalar.